tasavvur qilaman da. Qiyomat qoyim bo'lsa, qiyomat mahshargohini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'p ta'riflab berganlar, qanday holat bo'ladi? Qur'oni Karimda ham ko'p shu holatlar eslanadi. Bandalar hijolat teriga botgan. Yaqinlarini ko'rib qolishdan hijolat. Yaqinlarini ko'rib qolishdan hijolat bo'ladigan holat qanaqa holat? Yaqinlarini hijolatlik. Oysha onamiz aytadilar, "Yo Rasululloh, odamzod qayta tirilganda uni kiyimi bo'lmaydi, deyapsiz. Odamlar ya o'zi avratlariga tushib qolmaydimi?" dedi. Shunda Rasululloh aytgan ekanlar, "Oysha, u kun odamlar bir-biriga qaraydigan bo'lmaydi" deganlar. Endi men shu narsani tasavvur qilaman, qanday bo'lar ekan holatimiz. O'sha yerga ketyapmiz, boryapmiz. Tasavvur qilaman. O'sha kunni egasi odamlarni yaxshiga, yomonga ajratayotgan va uni gapiga hech kim qarshi chiqmaydigan boshliq bo'lib turgan meni otam bo'lib qolsa nima bo'lar ekan, deyman. Shunda o'zimni qanday his qilaman? O'ylaysizmi? Men u joyda shahdam qadam bosaman. Hech narsadan xavotir olmayman, qo'rqmayman. Chunki bir ma'noda ish bitgan. U meni kutyapti. Yana o'ylaymanki, Maliki Yawmiddin bo'lgan Alloh o'zini tepada Ar-Rohmanir Rohim deb eslatgan. Qiyomat kunning yagona egasi va hukm chiqaradigan Alloh mehribon va rahimlidir. Va u meni Allohimdir. Qur'on Karimda Robbim eslatadi. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Ey bandalarim, agar mu'min bo'lsalaring, xafa bo'lmanglar. Shukrlikka tushmanglar. Robbimiz shunaqa, Robbimiz shunchalik mehribon. Undan umidni uzmaslik kerak. İnşallah mu'minligimizni ushlab tursak. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh deganmiz. Mana shu gapimizda turib bersak yaxshi bo'ladi. İnşallah. Robbimiz shunchalik mehribon. İnşallah. Buni tasdiqlaymiz, bunga ishonamiz va umidimiz o'ta ham katta.